Birinchi savolimiz quyidagicha berilgan. 9 asr necha yilga teng? Mana shuni topishimiz kerak ekan. Buning uchun biz birinchi bo'lib 1 asr necha yilga tengligini bilishimiz kerak bo'ladi. 1 asr bu 100 yil hisoblanadi. Demak, undan 9 tasi, ya'ni 9 asr 900 yilga teng bo'lar ekan. U javobimiz esa C variantida ko'rsatilgan. İkinci savolimiz birinchi savolning aksi, ya'ni 700 yil necha asrga teng shuni so'rayapti. Demek biz bir asrın 100 yılga tengligini bilemiz. Şunda onu 100 yılga bo'ladigan bo'lsak, asrga necha asrga tengligi chiqadi. Şunda 700 yılga bo'ladigan bo'lsak 7 chiqyapti. Şunda 7 asrga teng ekan 700 yil. Bu javob esa C variantida ko'rsatilgan. 3-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Sanoqda 5-chi oy qaysi oyga to'g'ri keladi? Shuni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, sanoq bu birdan boshlanadi. Birinchi oyimiz yanvar, ikkinchisi fevral, uchinchisi mart, 4-chi aprel, 5-chi mayga to'g'ri keladi. Demak, bu javobimiz may ekan. May esa C javobda ko'rsatilgan. 4-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Bir hafta necha kunga teng deyilgan? Bir hafta bu 7 kunga teng bo'ladi. Bu esa bizda C variantimizda ko'rsatilgan. Demak, 5-chi savolimiz 4-chi savolga bog'liqlik tomoni bor. 9 hafta necha kun deyapti. Demak, biz bir haftadan 9 tasini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bir haftamiz esa 7 kunligini bilgan holatda 9 ni 7 ga ko'paytiradigan bo'lsak 63 kun hosil bo'ladi. Ya'ni 9 haftada 63 kun bor ekan. Bu javobimiz esa A variantida ko'rsatilgan. 6-chi misolimiz esa quyidagicha berilgan. Demak, 3 asr 45 yil necha yilga teng? Shuni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz bir asrni 100 yilga tengligini bilgan holatda 3 asrimiz 300 yil bo'ladi. 45 yilni qo'shadigan bo'lsak, jami 345 yil hosil bo'lyapti. Bu javobimiz esa variantlar orasida C da turibdi. 7-chi savolimiz quyidagicha berilgan. 8 yil necha oy deyapti? Biz 1 yilni necha oyligini bilamiz, albatta 12 oy. Demak, 8 ni 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 8 yil ichida necha oy borligi kelib chiqadi. Demak, 96 oyligi kelib chiqyapti. Bu javobimiz esa A variantida ko'rsatilgan. 8-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, bo'lishni qaysi javobda to'g'ri tekshirilgan? Mana shuni topishimiz kerak bo'ladi. Bo'lish esa 78 ni 6 ga bo'lganda 13 chiqqan ekan. Mana shu berilgan. Bo'lishni tekshirish ko'paytirish orqali tekshiriladi. Ya'ni natijaga bo'lgan sonimizni ko'paytirsa, o'sha biz 78 hosil bo'lishi kerak. Bu esa D javobda ko'rsatilgan. 9-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, biz ko'paytmani qaysi javobda to'g'ri tekshirilganini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ko'paytma asosan bo'lish orqali tekshiriladi. Ya'ni natijani o'sha ko'paytuvchilardan biriga bo'lib, ikkinchi hosil bo'lishi kerak ko'paytuvchisini. Demak, 95 ni 5 ga bo'lganda 19 hosil bo'lyapti. Bu javobimiz to'g'ri tekshirilgan, demak, C javob to'g'ri bo'ladi. 10-chi savolimiz esa noma'lum sonni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, tenglama ekan. 595 ni x ga bo'lganda 7 chiqyapti. Ya'ni biz uni x ni topishimiz uchun 595 ni 7 ga bo'lishimiz kifoya bo'ladi. Ya'ni x ni tenglamani o'ng tomoniga, 7 ni esa tenglamani chap tarafiga bo'lish sifatida o'tkazamiz, x ni esa bu yoqqa ko'paytirish sifatida o'tkazamiz. Shunda x imiz teng bo'lyapti 595 bo'lingan 7 ga. X imiz shunda 85 ga teng bo'lyapti. Bu javob esa B variantida ko'rsatilgan. 11-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, biz 150 ni 4 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. 150 ni 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 600 soni hosil bo'lyapti. Demak, buni javobi 600 ekan, A variantida ko'rsatilgan. 12-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, biz noma'lum sonni topishimiz kerak bo'ladi tenglamadan. Xo'p, x imizni topishimiz kerak ekan. Minus 145 bo'lyapti. Demak, minus 145 tenglamani o'ng tarafiga plus 145 bo'lib o'tib ketadi. Ya'ni tenglamani qoidasiga ko'ra. Shuni x imiz 310 plus 145 455 ga teng bo'lyapti. Demak, noma'lum son 455 ga teng ekan. Bu nima degani? 455 dan 145 ni ayiradigan bo'lsa 310 hosil bo'ladi degani. Demak, javobimiz 455. Bu javob esa D variantida ko'rsatilgan. 13-chi savolimiz esa qulay usulda qo'shishimiz kerak bo'ladi ushbu ifodani. Xo'p, bizda 7.8 va 3.52 bu ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, aynan kasr qismini qo'shadigan bo'lsak, bitta butun son hosil bo'ladi. Shuning uchun bizda bu bilan buni, bu bilan buni qo'shgan afzalroq. 7.8 ni 3.52 ga butunlarni butunga qo'shadigan bo'lsak 10, kasrni kasrga qo'shadigan bo'lsak to'liq bir butun hosil bo'ladi. Shunda 11 bo'lyapti bu. Bu ham xuddi shunday. 11 plus 11, ya'ni 22 ga teng bo'lyapti. Demak, javobimiz 22, bu esa C variantida ko'rsatilgan.
14-nji savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, biz bo'lish amalini bajarishimiz kerak bo'ladi. 96-ni 16 ga bo'lishimiz kerak ekan. Demak, 96 ning ichida 16 dan 6 ta bo'lganligi uchun javob 6 bo'ladi. Demak, bu valentlar orasida B valenti turganligi uchun javob B bo'ladi. 15-nji savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, qaysi oyda 28 kun mavjud degan? Ko'plar bunda adashadi. 28 kun fevral oyida bor deydi. Yo'q, aslida hamma kunda 28 kun mavjud. Demak, bu B variantda to'g'ri ko'rsatilgan. Orbital o'quv markazidan taqdim etilayotgan 3 ta kitob, ya'ni Prezident maktabi 1-2 bosqich namunaviy imtihon savollari va Al-Xorazmiy maktabi namunaviy imtihon savollari kitoblari. Bu kitobda har bittasida 10 tadan variant bo'lib, har bitta variantning oxirida QR kod mavjud. Mana shu QR kodni skanerlangan holatda ushbu variantning to'liq yechimini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Orbital Book Prezident va ixtisoslashtirilgan maktablarga tayyorlanuvchilar uchun testlar va topshiriqlar to'plami. Ushbu kitobda matematika, logika, tanqidiy fikrlash va ingliz tili bo'limlari bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu bo'limlarning har birida QR kod mavjud bo'lib, mana shu QR kod orqali video yechimlarini ham ko'rishingiz mumkin. 6-nji savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, bizda 5 soatni necha minutga tengligini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz 1 soatni necha minutga tengligini bilishimiz kerak bo'ladi. 1 soatimiz bu 60 minutga teng bo'lganligi uchun undan 5 tasi, ya'ni 5 soat bu 5 ni 60 ga ko'paytirishimizga teng bo'ladi, ya'ni 5 soatni minutga aylantiradigan bo'lsak. Demak, 5 ni 60 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 300 soat hosil bo'lyapti. Demak, 5 soatimiz 300 minutga teng bo'ladi. Bu javobimiz esa C variantida ko'rsatilgan. 17-nji savolimiz esa ko'paytirishni bajarishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz 328 uchun ko'paytirganimizda quyidagicha ustun shaklda ko'paytirdik. Demak, 3 ni 8 ga ko'paytiramiz, 24 hosil bo'ladi. Aynan 10 lar xonasidagi 2 ni dilda saqlab turamiz va 4 ni yozamiz. 3 ni 2 ga ko'paytirsak 6, dildagi 2 bilan 6 ni qo'shadigan bo'lsak 8 hosil bo'ladi. Shuning uchun bu yerga 8 ni yozdik. 3 ga 3 9. Demak, 328 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda 984 ga teng bo'ladi. Bu javobimiz esa B variantda ko'rsatilgan. Demak, 18-nji savolimiz quyidagicha berilgan. 240 minutni biz soatga almashtirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz 1 soatni 60 minutni 60 minut ekanligini bilgan holatda 4 ni 60 minutga ko'paytirgan holatda olib kelamiz. Shunda 60 minutni biz 1 soatga aylantiradigan bo'lsak, 4 soat hosil bo'ladi. Demak, 240 minutimiz bu 4 soatga tengligi ma'lum. Bu javob esa D variantda ko'rsatilgan. 19-nji savolimiz quyidagicha berilgan. Bizda to'rt burchakning bo'yi va eni berilgan, uni perimetrini topishimiz kerak bo'ladi. Bo'yi 15 cm, eni esa 16 cm ekan. Perimetr esa tomonlarini qo'shib 2 ga ko'paytirganimizga teng. Demak, tomonlarini qo'shadigan bo'lsak, bizda 31 hosil bo'lyapti. 31 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 62. Demak, javobimiz B variantda ko'rsatilgan. 20-nji savolimiz quyidagicha berilgan. 937 ni matn ko'rinishida berilgan, uni son ko'rinishga almashtirishimiz kerak. Bu bo'lsa B variantda ko'rsatilgan. 21-nji savolimiz esa 17 dsimetr necha santimetrga tengligini aniqlash kerak. Demak, biz uning uchun 1 dsimetrni necha santimetrga teng ekanligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. 1 dsimetr 10 santimetrga teng, biz 17 ni 1 dsimetrga ko'paytirilgan holatda yozib oldik. Shunda 1 dsimetr 10 santimetrga aylantiradigan bo'lsak, 17 ni 10 ga ko'paytirib, uni santimetrga aylantirib olishimiz oson. Demak, 170 santimetr bo'lyapti 17 dsimetrimiz. Bu javob esa D variantda ko'rsatilgan. 22-nji savolimiz esa quyidagicha berilgan. 345 ni 318 ga qo'shishimiz kerak ekan. Demak, uni ustun shaklda qo'shamiz. 5 ni 8 ga qo'shadigan bo'lsak, 13 hosil bo'lyapti. 1 dilda bo'ladi, 3 yoziladi. Demak, 4 ni 1 ga qo'shadigan bo'lsak, 5 1 dildagi bilan 6 bo'ladi. Shunda dilda hech narsa qolmadi. 3 ni 6 ga qo'shamiz, 9 hosil bo'lyapti. Jami shunda 963 soni hosil bo'ladi. Bu javob esa A variantda ko'rsatilgan. 23-nji savolimiz quyidagicha berilgan. Sonni 7 ga bo'lganda eng ko'pi bilan qoldig'i necha qolishi mumkin deyapti. Demak, biz A sonni M ga bo'lganda N tadan tushib R qoldiq qolishini mana bunda ko'rishni olishimiz mumkin. Bu yerda qoida bor. Har doim qoldiq bo'lgan sonimizdan kichkina va eng kamida 0 ga teng bo'lishi mumkin ekan. Demak, bizda qoldiq eng ko'pi bilan 6 bo'lishi mumkin, sababi 7 dan kichkina va eng kamida 0 bo'lishi mumkin ekan qoldiq. Shunda 7 dan kichkina eng katta son 6 bo'ladi. Demak, javobimiz qoldiq 6 ekan, bu javob D variantida ko'rsatilgan. 24-nji savolimiz quyidagicha berilgan. Demak,
Bizde katerning turg'un suvdagi, ya'ni hech qanday oqim yo'q bo'lgan paytdagi tezligi berilgan va oqimni o'zini tezligi berilgan. Bizdan so'ralgan narsa esa oqim bo'ylab va oqimga qarshi tezliklar. Xo'p, bizda oqim bo'ylab tezligi har doim turg'un suvdagi tezligiga oqimning tezligiga qo'shiladi. Oqimga qarshi esa bu ikkisi ayriladi. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Ayıradigan bo'lsak, oqimga qarshi tezligi bo'lyapti. Shunda 15.7 km/soat bo'ladi. 18.5 dan 2.8 ayiramiz. Qo'shadigan bo'lsak, oqim bo'ylab tezligi bo'lyapti. Shunda 18.5 + 2.8 bo'ladi. Shunda u jami 21.3 km/soat bo'ladi. Bu javob esa D varianti ko'rsatilgan. 25-savolimiz quyidagicha berilgan ekan. 2 savatda 12 kg uzun bor ekan. Bizdan so'ralgan narsa esa 9 savatda qancha kg uzun bor? Mana shuni so'rayapti. Demak, 2 savat 12 kg uzun bo'ladigan bo'lsa, har bir savatda teng taqsimlangan deb olamiz. Bu yerda shunda bitta savatda 12 bo'lingan 2, 6 kg uzun bo'ladi. Shundan 9 tasi esa, ya'ni 9ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 9 ta savatda kelib chiqadi. Shunda 54 kg bo'ladi. Bu javob esa C variantida ko'rsatilgan. 26-savolimiz quyidagicha berilgan. Bitta o'quvchi 13 so'mdan 6 ta qalam sotib oldi. Shunda u qancha xarajat qilgan? Shuni topishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz 6ni 13 ga ko'paytirishimiz kifoya. 6-13 ga ko'paytiradigan bo'lsak esa 78 so'm hosil bo'ladi. U 6 qalam uchun 78 so'm pul xarajat qilgan. Bu javob esa B variantida ko'rsatilgan. 27-savolimiz quyidagicha bo'lgan. Ushbu ifodalarimizni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi bo'lib qavs ichidagi ifoda hisoblanib olinadi. 44 ni ayiradigan bo'lsak 6 hosil bo'ladi. So'ng bo'lamiz. 60 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsak bizda 10 soni hosil bo'ladi. Demak, javobimiz 10. Bu javobimiz esa C variantida ko'rsatilgan. 28-savolimiz quyidagicha bo'lgan. 23 sm, dsimetr va santimetrlarda ifodalang degan. Buning uchun biz 20 sm + 3 sm deb olamiz. 20 sm'imiz esa 2 ta 10 sm'ga teng, shunda 2 dsimetr bo'ladi. Chunki 1 dsimetrimiz 10 sm'ga teng, 3 sm esa ortiq qolyapti. Shunda 2 dsimetr 3 sm bo'ladi. Bu javob esa B variantida ko'rsatilgan. 29-savolimiz quyidagicha bo'lgan. Demak, uchburchakning bitta burchagini kesib tashlasa nechta burchak hosil bo'ladi deyapti. Demak, bitta burchakni kesib tashlasa, undan 2 ta burchak hosil bo'lib qoladi. Shuning evaziga pastdagi 2 ta bilan 4 ta burchak hosil bo'ladi. 30-savolimiz quyidagicha bo'lgan. O'ylangan songa 27 sonni qo'shganda 70 soni hosil bo'ldi. Shu o'ylangan soni nechaga teng shuni so'ralyapti. Buning uchun biz 70 ni 27 dan ayirganimiz kifoya. Shuni 70 ni 27 dan ayiradigan bo'lsak, 43 soni hosil bo'ladi. Ana shu o'ylangan sonimiz bizda 43 ga teng ekan. Bu javob esa C variantida ko'rsatilgan.